Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab bilimlar, tabobat ixlosmatlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. Bugun 31 dekabr 2020 yil milodiy sana bo'yicha, hijriy sana bo'yicha 1442 yil Qamari oy bo'yicha Jumadul Avval oyining 17 kuni. Aynan hijoma qilish uchun afzal bo'lgan, tavsiya qilingan kunlardan biri. O'tgan darsimizda misk, mushk bilan darsimizni yakunlagan edik. Bugungi darsimiz urik, mishmish arab tilida, abrikosi deyiladi rus tilida. Ba'zi shevalarda zardoli ham deyiladi. Quritilganini o'rik deyishadi. Adabiy tilda o'rik deymiz. Yangi yetilganini ham. Mana shu o'rikning mizoji sovuq va ho'ldir. Ular tez buziladi. Ya'ni uzilgandan so'ng uzoq muddat turmaydi. O'shani buzilmay turib iste'mol qilish tavsiya qilinadi. Quritilganlari demak nam suvda ho'llab qo'yilsa ivitib qo'yilsa, uni suvi chanqoqni qondiradi. Shuning uchun ham bilamizki, mana ko'chalarda o'rik sharbati sotiladi. Chanqoq bosti ichimliklardan hisoblanadi. Shundaymi? Demak, barcha mana shu turdagi mevalar ichida oshqozon uchun eng foydalisi hisoblanadi o'rik. Uni qo'llashda oldin quritishadi, so'ng suvda ivitib qo'yishadi. Demak, bu yerda aynan o'sha quritilgan o'rik haqida so'z yuritilmoqda. Bilamizki, izoh uchun aytish kerak, mana shu o'rikni hozirda ham chet elda qimmatbaho narxda sotilar ekan. Uning mana shunday bir yurak qon tomir tizimi uchun juda foydali ekanligi isbotlangan, kaliy elementiga ham boy, yurak uchun uning ritmi, ish faoliyati uchun, kasalliklarini oldini olish uchun ham juda foydali hisoblanadi. Mana shu o'rik haqidagi ma'lumotlar. O'rikni namlab, ho'llab, ivitib qo'yishda oldinlari kompot qilish tarzida qaynatishardi, lekin amaliyotda uni kechqurunga bir qancha o'rikni ustiga qaynoq suv solib qo'yib, idishda ertalabda uning mana shu suvini ichish, ayni demak, ilitgan holatda iste'mol qilish ichak, oshqozon ichak tizimini yurishida, ichqotganda demak, yurak qon tomir tizimi uchun juda foydali ekan. Endi ko'plar uchun bu suv o'rikniki ba'zida ichni g'uldirashiga, dam bo'lishiga sabab bo'ladi. Bu ham bor narsa. Ba'zilar uchun esa ijobiy ta'sir qiladi. Demak, hammasining o'zining o'rni va me'yori bor. O'rik iste'mol qilib yurgan kishilar, demak, yurak qon tomir tizimini profilaktikasi bilan shug'ullangan bo'ladi deyman. Mana shunaqa bir izoh sifatida keltirdik. Endi yangi yetilgan holatida o'zini davrida iste'mol qilinsa mikroelement, vitaminlarga boy bo'lgan mahsulotni qabul qilgan bo'ladi. Mana shunday o'zimizni yurtda o'sgan mevalar, bular misol uchun bizda juda keng tarqalgan va o'zimizni yurtda yetilgan mevalarni iste'mol qilish biz uchun foydali. Ibn Sino ham odatda har bir bemorni o'zini yurtida chiqqan mahsulotlar bilan davolangiz degan ma'nodagi so'zlari bor. Shuni hozir yodimga keldiki, bizning yurtda bu o'riklar juda keng, yaxshi ko'payadi. Chet ellarda esa misol uchun Yaponiyada bir donasini 50 dollarga sotiladi deb biz ustozlardan eshitgandik studentlik vaqtida. Davom etamiz. Keyingi mahsulot bu mastika o'simligi yelimi. Rus tilida smola mastikovo dereva, arabiyda mastaki, mastaki deyilar ekan. Ushbu mastika o'simligining yelimi issiq va quruqdir mizoj jihatidan. U balg'amlarni ko'chishini ta'minlaydi. Oshqozonni mustahkamlaydi. Jinsiy maylni qo'zg'aydi, kuchaytiradi. Ichaklarni harakatga keladi va tanani jozibador, chiroyli shaklga kirishiga olib keladi deyilgan. Agar uni chaynalsa dori sifatida, u ko'ngil aynib qusishni, qayt qilishni oldini oladi. Agar uni
yuqorida aytib o'tilgan gulob bilan aralashtirilsa, u oshqozon og'riqlarini yumshatadi deyilgan. Mana shu ma'lumot kelgan ekan. Mastika o'simligi haqida issiq quruq mizojli bo'lib, mana shunday oshqozonni mustahkamlovchi, jinsiy maynni qo'zg'atuvchi, balg'amlarni ko'chiruvchi ekan. Keyingi mahsulot bu magafir. Ushbu modda asalni esga keltiradi. Asalga o'xshar ekan demak. Buni tarjimasi keltirilmagan. Topishga harakat qilamiz. U manga o'xshaydi va kamediga o'xshaydi. Bu demak, man deganda o'tgan darslarda aytuvdik, bir ajoyib bir mahsulot edi, yahudiylarga tushgan, o'sha man nazarda tutilayotgan bo'lish kerak. Uni insonlar odatda iste'mol qilish uchun tayyorlaydi. Tosh bilan yo'yadi, ishqalaydi. Uni odatda daraxtdan olinadi. Ramas deb nomlangan daraxtdan. Shuningdek uni ashar deb ham nomlashadi. Uning yelimi ashar deb nomlangan daraxtdan olinadi. Ashar qandi ham deyiladi. Bu ashar haqida oldin ham o'tgan edik. Eslaringizda bo'lsa, sukkarul ushar. Ushar shakari deyilgandi. Bu shunaqa bir navi edi. Istisqoda va oshqozon jigarlariga foydali edi. Mana shuni o'tganimizda, demak, mana shunga tegishli bo'lgan narsa ekan. Ashar. Magafir hadislarda ham keladi deyilgan. Demak, buni bir o'zbekcha tarjimasini ham topsa bo'lar ekan. Ushbu kitobda ashar o'sha ayn harfidagi bo'limda aytib o'tilgan edi deb muallif keltirganlar. Keyingi mahsulot bu massalah milh. Arabiyada achishinna sol deb rus tilida aytilgan. Bu tozalangan tuz. Ushbu tuz issiq va quruqdir. Uchinchi darajaga kiradi. Agar uni me'yorda qabul qilinsa, u teriga chiroyli rang beradi. U xiltlarni, tanadagi suyuqliklarni ketishini ta'minlaydi. Shularga majbur qiladi. Insonni qayt qilishini keltiradi, qustiradi va ishtahani ochadi. Uni ko'p miqdorda iste'mol qilish turli qichishishlarga, tanadagi qichishlarga sabab bo'ladi. Hadisda keladiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, taomlaringizni ichida eng boshlig'i, podshohi degan ma'noda tuz hisoblanadi. Ushbu hadis Ibn Mojadan keltirilgan. Demak, shunaqa hadis bor ekan. Tuz mana shu taomlarning bir podshohi, ularga bir ajoyib tan beruvchi. Usiz qiyin haqiqatdan. Endi mana hozirda Paul Break degan dietologlar o'tgan asrda 50-chi yillarida yozgan kitoblarida tuzsiz yashasa ham bo'ladi deganlar. Tuzsiz haqiqatdan inson moslashar ham ekan. Ammo keyingi ilmiy ishlar tuzsiz organizmdagi modda almashinuv jarayonlarida, ayniqsa yurak faoliyatiga zarar ham bor ekanligi aniqlangan. Biroq bir vaqtni o'zida aytish kerakki, haddan ziyod me'yordan oshiq tuz iste'mol qilish ham, izoh uchun aytmoqdamanki, ko'plab kasalliklarga sabab bo'ladi. Ayniqsa buyrak kasalliklarida tavsiya etilmaydi. U shishlarga sabab bo'ladi. Tuz bor joyda suv yig'iladi. Mana shuning uchun bularga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Yurak qon tomir kasalliklarida ham hamma narsa me'yorda bo'lish kerak. Ibn Mas'ud aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir kuni namoz o'qiyotgan edilar va sajda vaqtida u kishini chayon chaqib oldi barmoqlaridan va qochib ketdi u chayon. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunda Allohning ushbu chayonga la'nati bo'lsin. U rost payg'ambarlarga ham hurmat, payg'ambarlarni ham hurmat qilmas ekan. Hech kimni hurmat qilmas ekan bu chayon degan ma'noda so'zlarni aytdilar. Shundan so'ng u kishi shifo vositasi sifatida ushbu tuzli suvni, namakob deymiz, namakobnidan bir necha qultum ichdilar shifo uchun va undan
primochka deyiladi rus tilida, malham, kompress qilinadigan bir malhamcha tayyorladilar va chaqib olgan joylarini mana shu malhamchaga qo'ydilar. Malhamchani o'sha chaqib olgan joylariga qo'ydilar. Shundan so'ng Qur'oni Karimning 112 surasi Ixlos surasini o'qidilar va iziga ikki so'nggi surani 113-114 Falaq va Nas suralarini o'qidilar. Toki ushbu shish qaytguncha deyilgan. Ushbu ma'lumotlar Ibn Ali Shaybadan keltirilgan. Eng kamida bu shuni ko'rsatadiki, tuzni chayonlar va shunga o'xshagan hasharotlarning chaqishida foydasi borligini bir demonstrativ tarzda bir yaqqol ko'rsatib turibdi dedi muallif. Dar haqiqat bu yerda izoh keltirsa bo'ladiki, tuzli suvni tibbiyotda gipertonik eritma, gipertonik bir suyuqlik deb aytiladi. Ushbu tanamizda odatda har qanday fiziologik normal holatdagi suyuqlik 0.9% o'sha mana ushbu natriy xlor tuzga egadir. Mana shu mo'tadil tanamiz uchun eng yaxshi suyuqlik hisoblanadi, fiziologik suyuqlik hisoblanadi. Mana shu suyuqliklarga qo'shimcha dori eritib yoki o'zini suyuqlik organizmda kamayganda quyamiz. Ba'zi holatlarda gipertonik eritma bor. Tuzi kamayib qolgan holatlarda gipertonik eritma ham qo'yish mumkin. Balki gipertonik eritmani tashqi tomondan kompresslar tarzida qo'llaymiz. U o'zida gipertonik bo'lgani uchun tuz miqdori yuqori bo'lgani uchun suyuqliklarni ortiqcha suyuqlikni o'ziga shimib oladi. Mana shu jihatdan bu yaxshi. Ikkinchi tomoni bu gipertonik eritmada o'sha tuzning yuqori miqdori mikroorganizmlarga salbiy ta'sir qilib, ularning o'lishiga, tozalanishiga sabab bo'ladi. Mana shuning uchun oddiy gipertonik eritmadan, tuzli suvdan namakob deymiz, turli jarohatlarni, yiringlarni ketkizishda, umuman bir joyda yopiq jarohat bo'lganda ham kompress sifatida o'sha joyda qon aylanishini yaxshilaydi. O'sha joyda demak ortiqcha shishlarni ketkizishda juda keng qo'llaniladi. Ushbu gipertonik eritmadan hattoki tomoq og'riqlarida ham oldinlari kompress qilishardi. Bo'yinga yoki bir joyda jarohat olgan bo'lsa, shu joyga tuzli suv qo'yilardi, paxtaga shindirib. Mana shu jihatdan demak foydali hisoblanadi. Davom etamiz. Ibn Sino aytadilar, dedi muallif. Dar haqiqat tuzni zig'ir urug'i bilan maz, o'shunaqa bir malham hosil bo'lguncha aralashtirish lozim. Toki u chayonning zahriga qarshi ta'sir qila olsin dedi. Chayon va shu kabi zahri bo'lgan hayvon hasharotlar bo'lsin, ularning chaqishdan bo'lgan issiq va sovuq zaharlarga qarshi ta'siri bo'lsin. Mana shunda u mana shu malham zaharni o'ziga tortib oladi va uni eritib yuboradi. Abu Amomadan navbatdagi hadis bizgacha yetib kelgan. Dedi muallif, garchi ushbu hadis ishonchli bo'lmasa-da dedilar. Agar kimdir ikki dunyoda Nuhga Alloh barakasini bersin desa kechqurunda uni tunda biror bir chayon chaqmaydi deyilgan ekan. Ushbu hadis ishonchli emasligi aytib o'tilmoqda mana. Shunga qaramasdan muallif keltirmoqdalar. Nuh alayhisalomni ikki dunyoda ham Alloh rahmat qilsin, barakatini bersin degan kishiga kishini tunda chayon chaqmasligi aytilgan ekan. Ammo davomida muallif aytadi, mashhur hadis bor. Abu Hurayradan keltiriladi, Imom Muslimdan. Abu Hurayra aytganlar, Imom Muslim keltirganlar. Unga ko'ra shunday deyilgan: "Agar siz kechqurun Allohning ismi bilan tunda yaratilgan barcha yomonliklardan Allohning panohiga panohini so'rayman desangiz,
sizga har qanday zarar yetmaydi deyilgan. Ushbu hadisni keltirganlar Imom Suyuti rahimahulloh. Bu hadis haqiqatan mashhur hadis, bilamiz. Abu Hurayra rivoyat qiladilarki, o'sha bir islomga yangi kirgan bir kishi o'sha kecha uxlay olmadim deganlarida Nabiy sallallohu alayhi vasallam sababini so'raydilar, u chayon chaqqanini aytadi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, agar sen a'uzu bi kalimatillahi tammati kulliha min sharri ma xuliq desang deganingda, inshaalloh senga zarar bermas edi degan hadislari mana keltirilgan. Davomida muallif tuzning go'shtni saqlashi haqida keltiradilar. Ya'ni mana go'sht mahsulotlari buzilishini oldini olish uchun, uning yomon hidlanishini oldini olish uchun ushbu tuz juda asqotadi deydilar. Tuz taomni tozalaydi. Shuningdek, qattiq jismlarni, narsalarni ham tozalaydi. Mana bu tilla, kumush kabilarni ham tozalaydi. Bunda tillaning haqiqiy sariq rangi qoladi, kumush esa oq bo'lib qoladi deydilar. Ya'ni ushbu qimmatbaho metal mahsulotlarini ham tozalashda tuzning ahamiyati borligini aytib o'tganlar. Ma'allim at-tazayyal da keltiriladiki, quyidagi hadis unda shunday so'zlar bor dedi. Umar radhiyallohu anhu dan, dar haqiqat Alloh osmondan 4 ta barokatlangan narsalarni tushirdi. Bular temir, alov, suv va tuz deganlarini muallif keltirganlar. Demak, ushbu hadisga ko'ra Umar radhiyallohu anhu aytganlar, ya'ni bu yerda sahobadan keltirilmoqda. U zotning mana shu 4 ta narsani Alloh taolo bizga demak barakot tarzida, ne'mat tarzida berganligini aytmoqdalar. Bu temir, otash, alov, suv va tuzni. Darhaqiqat bu narsalar juda muhim bizning hayotimizda. Ularsiz juda hayotni tasavvur qilish qiyin. Tuzsiz ovqatni qanday iste'mol qilishni tasavvur qila olmaymiz. Suvsiz o'zi hayot bo'lmaydi. Olovsiz ushbu demak taomlarni pishira olmaymiz va ko'plab narsalarni qila olmaymiz. Temirsiz ulov va boshqa narsalar ham bo'lmagan bo'lardi. Allohga hamd va sanolar bo'lsin. Keyingi mahsulot bu mavz bananlar. Banan haqida oldin ham aytib o'tilgandi. Bu yerda bananlar issiq va xul mizojli, birinchi darajada ularning oziqaviy miqdori juda yuqori emas deyilgan. Kimiki sovuq mizojli bo'lsa, uni bananni asal bilan iste'mol qilsin. Asal bilan iste'mol qilishadi deydi muallif. Ba'zi insonlar aytishadiki, mana shu talax degan so'z bananni anglatadi deydi. Biroq agar aniqroq qilib aytsak, bu o'sha palma daraxtining mevasi, ya'ni endi hosil bo'lgan mevalariga aytiladi deydilar muallif. Shu bilan mim harfi yakunlandi. Yangi nun harfidan najil, kokos yong'og'i kelmoqda. Jauzi hindi ham deyiladi arabiyada. Uni mizoji issiq va xuldir. Uning eng yaxshi navi bu oq navi. U jinsiy potensiyani kuchaytiradi va beldagi og'riqlarda yengillik beradi. Mana ajoyib bir kokos yong'og'ini demak jinsiy potensiyani kuchaytirishi va bel og'riqlarini yengillatishi haqida mana ma'lumot oldik. Keyingi mahsulot bu nabiq, arab tilida nabiq, yuyuba deb rus tilida kelgan. Yuyubani aslida sidr daraxti deb oldin ham aytuvdik. Lekin u yerdagi yuyubani arabiysi boshqacha nomda edi. Unda rus tilidagi yuyubani unnab deb arabiyda kelgan edi. Chilonjiydaga nisbatan aytilgandi yoki nonjiydada.
Bu yerda esa nabiq deb arab tilida kelmoqda. Bu yerdagi yuyuba rus tilida ular ikki xil demak bitta so'z bilan tarjima qilingan bo'lsa-da, bu yerdagi nabiqdan murod bu sidr daraxti bo'lish kerak. Mana yozilmoqda bu daraxt lota, lot degan yoki sidr meyvasi deyilgan. U mushmulani eslatadi deyilgan. Mushmula buni ham demak lug'atda tekshirib ko'rish kerak, mushmula nima ekanligini. Rus tilida ham mushmula deb kelgan, o'shanga o'xshaydi degan. Lekin yuyuba deb kelmoqda, shu joyida chalkashmaslik kerak. Rus tilida oldin unnab degan so'zni tarjimasida uni yuyubani chilonjida degandik. Bu yerdagi yuyuba bu sidr ekan demak. Uning bu mahsulotning mizoji sovuq va quruq. Chilonjidaniki esa issiq edi. Birozgina ho'lligi bor edi. Demak, bu sidr daraxtining mevasi insonning mizojini regulirует, boshqaradi, mutadillashtirar. Oshqozonni jigar rangga bo'yaydi dedi. Tibbiyot bo'yicha Abu Nuaymning kitobida keltiriladiki, mashhur hadis, qachonki odam alayhissalom yerga tushganlarida u zot birinchi iste'mol qilgan mahsulot meva bu aynan sidr daraxtini mevasi bo'lgan deganlar. Ushbu joyda mana shu yuyuba rus tilida kelgan o'sha mevaning demak birinchi iste'mol qilingan meva deydilar. Sidr daraxtining mevasi. Ajoyib. Demak, mana bu yerda Imom Suyuti rahimahulloh Abu Nuaymning kitoblaridan ham iqtiboslar keltirmoqdalar. Biz aytuvdik, Abu Nuaymning ham Tibbun Nabaviy kitoblari bor, ulardan ancha oldin yozilgan va Imom Suyuti rahimahulloh oldingi Tibbun Nabaviylardan ham boxabar bo'lganlar. Va Ibn Sinoning kitoblaridan ham boxabar bo'lganlar. Shuning uchun bu kitobning ahamiyati katta deb birinchi darslarimizda aytib o'tgandik. Navbatdagi mahsulot bu nuhola arabida pshenichniy otrubi rus tilida bu o'zbek tilida kepak bo'lish kerak. Mana shu bug'doyning qipig'i, kepagi undan tayyorlangan mana shu tayyor bo'lgan bug'doy odatda issiq mizojli deyilgan. U ko'krak qafasi kasalliklarida, yo'talda foydalidir. Aynan shu kepak haqida ketmoqda gap. Agar ushbu kepakni redis barglari, ya'ni bu yerda turptoshlarga kiruvchi mahsulotlarning barglari turp bo'lsin, rediska bo'lsin, shularning barglari bilan aralashtirilsa, ular og'riqni yengillashtiradi. Ayniqsa chayon chaqqan holatda deyilgan. Ya'ni bu yerda aynan chayon chaqishi tufayli paydo bo'lgan og'riqni yengillatishda ushbu kepak va redis barglari aralashtirilgan demak aralashmani qo'yilganda og'riq yengillashadi deyilgan. Kepak haqida aytar ekanmiz, bu yerda izoh uchun aytaylikki, kepak hozirda topish mumkin, mana dorixonalarda ham paydo bo'ldi. Odatda top toza undan birinchi sort nav, oliy navdagi non unlardan non qilish ko'payib ketdi. Kepak aralashishi kam bo'lib qoldi. Aslida kepak ham bizning organizmimiz uchun juda kerakli. U ayniqsa ichak, demak peristaltikasi deydi, harakatini yaxshilaydi. Shuning uchun kepak aralashgan unlardan non qilib iste'mol qilish ko'proq mana shu ich qotgan bemorlarga, umuman shunday kishilarga tanqiya sifatida ichni tozalashda kepakni o'zida ham kerakli mikroelement vitaminlarga boy. Shuning uchun bu tavsiya qilinadi. Hattoki mana guruchning ham o'sha kepagi B vitaminlarga boy ekanligi aniqlangan. Bu yerda esa bug'doyning kepagi haqida gap ketmoqda. Shuning uchun mana shu kepak aralashtirilgan mahsulotlarni iste'mol qilish yana ham mana bu aterosklerozlarda yog'larni haydashda foydalidir.
va boshqa ko'plab foydalari bor kepakni. Keyingi mahsulotimiz nahl. Bu o'sha xurmo daraxti. Aytuvdik, tala mavzusida bu yerda Alloh taoloning ushbu daraxt haqidagi oyati keltirilgan muallif Ar-Rohman surasi 55-chi sura 68-chi oyatni keltiradilar. Ikkovlarida mevalar, xurmo va anorlar bor deydi. Ushbu palma daraxti, ya'ni xurmo daraxtining barglari quritadi va suvsizlantiradi. Demak, barglaridan foydalanish mumkin. Aytaylik, jarohat joyini yoki tanani suvsizlantirish yoki quritish maqsadida. Balki mana istisqoda suvlik oshib ketadi, buni quritishda ushbu barglardan foydalansa bo'lar. Allohu alam. Davom etsak, vaqtimiz ham ancha yarimga borib qopti. Mayli, shu yana bitta mahsulotni o'taylikchi. Bu yerda naranj, arabiyada naranj deb kelgan, ruslar buni apelsin deb tarjima qilishgan. Bu yerda arabiyada utruch degan nom esga keldi. Aslida apelsinga nisbatan utruch deyilardi. Bu yerda naranj deb keltirilgan arabiy nomi. Balki bular bir sinonim bo'lishi mumkindir. Muhimi, biz bilgan apelsin haqida so'z ketmoqda. Ushbu apelsinning xushbo'yligini hidlash insonni yuragini quvvatlaydi. Bir misqol miqdorda terisidan hosil bo'lgan damlamani ichilganda u chayon chaqishlarida shifobaxsh bo'ladi va boshqa bir demak jonzotlar chaqqanda demak davo bo'ladi deydi. Demak, buning po'stlog'i ham foydali ekan, undan shunaqa damlama tayyorlansa, u mana shu chayon chaqishlar va boshqalarda foyda berar ekan. Uning sharbati, ya'ni apelsinning sharbati oshqozonning yallig'lanishini davolaydi va sochdagi bitlarni ketkizadi deyilgan. Ushbu apelsinning tabiati uning po'stlog'i, urug'i, sharbatini demak, mizoji o'sha apelsinning o'zining mizojiga yaqin deyilgan. Ya'ni ba'zi mahsulotlarni bilamiz, uning tarkibidagi narsalar turli mizojda bo'lsa, bunda bir-biriga yaqin deb keltirilmoqda. Agar po'stlog'ini qaynatilsa, yana uni aynan zaytun yog'ida qaynatilsa, hosil bo'lgan aralashmani turli xil oyoqdagi mana bu turli qadoq yaralar bor. Mana shu qadoq yaralarni davolaydi, davolashda yordam beradi hamda soch to'kilishida yordam beradi deyilgan. Mana demak, ba'zida ko'plar savol beradi, qanday qilib mana shu tovondagi yoriqlar va turli qavariqlar paydo bo'lganini qanday davolasak deydi, yoki ba'zi bemorlarimiz soch to'kilishidan shikoyat qiladi. Mana bularga zaytun yog'ida apelsin po'stlog'ini qaynatish va o'sha aralashma bilan davolanishni tavsiya qilish mumkin ekan. Mahalliy o'sha joyga, demak, surish bilan. Keyingi mahsulotimiz nar, olov haqida. Undan keyin narsis, nargiz guli haqida. Mana shu yerda to'xtatsak ham bo'lar. Keyingi darsimizda inshaalloh mana shu haqida, otash olov haqida so'zimizni boshlaymiz darsimizda. Xato kamchiliklarimiz bo'lsa, kaminadan manzur tutgaysiz. Muvaffaqiyatlar bo'lsa, Allohdan. Sog' omon bo'lingizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.